Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Bugun 27 yanvar 2026 yil, soat 11 dan 50 minut o'tdi. Mana yashiq. Ramkalarni turishi. Ramkalar qisqartirilmagan. Arini turishi manakay. Yopganda ari o'tirgan ramkalar yon tarafda eng oxirgi o'tirgan ramkani ikki chetidagi ramkani ustini ham yopilyapti. Пустой ramka ham. Ertaga kun qiziganda klub tarqalish imkoniyati bo'lishi uchun. Orqa tarafidan manakay. 450 joy qolyapti. Bu yoq taraflari bo'sh. Yana bir marta ko'rsataman. Mana ari o'tiribdi. Mau ramkada ari yo'q, maunda yo'q. Lekin baribir ustini yopilyapti. Xuddi mana shunaqa qilib turib, har yili ari o'raladi. Mana bu yashikdagi маточка 4 yo 5 yanvar kuni ochganimda tuxum qo'yishni boshlagandi. Так, 10 kuncha burun temperatura 14 gradusga ko'tarilib ketganda, общий 40 ta bu yerda oila отводка lar 13 tasi gulchang tashishni boshlagandi. Shundan arni ustini уже yopishni boshladim. Холстик manakay. Old tarafiga aniq qilingan. Bu yoq tarafdan manakay bitta ramkani usti ochiq qolyapti, ko'rpacha yopilmabdi. Yon taraf manakay. Yon tarafdan nechta? 4 ta ramkani usti ochiq qolyapti. Ko'rpacha yopilmabdi. Orqa tarafda ham ozgina joy qolyapti. Ko'rpachani sal oldinroqqa surib qo'yaman. Mana. Ko'rasizlarmi? 2-3 50 keyinlikda ko'rpacha ham oldinroqqa surildi. Orqa tarafdan yana холстик dan tashqari ko'rpachani ham surib qo'yaptim. Xuddi mana shunaqa qilib turib arini o'rashni boshladim.